Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Kadirdallı yaşımızlar. Ben sana geçirak yapıp kaldım. Mavzular cüda çalkeşip her türlü mecrağa kırıp gidip yaptıyken. Çünkü özü bugünkü sohbetimizin inşallah bitti anık mavzuga yöneltirsek, uşa mavzu yapılsa, keyin başka mavzuga utsak, bahs çırali bir ilmi medeni suratta boladı. Bir adam bir kişini tağuttan başlab, tağuttan la ilahe illallah ki utup, ondan tavhidin istilahige, keyin Abu Hanife'nin absadige, keyin başkasiga utup kete ursa, mavzunu çekeresiyen bu meydi, bahsini medeniyetiyen bu meydi. Şunun için bu Muhsin deyip nam koyuvagen namalum adamda davasını işteydik. Nime davası var? Bütte nime maksat kılı yaptı? Hadır bana Facebook içtimai tarmağıdan Telegram içtimai tarmağıdan canlı bana 200'den açtı. Hadır yani kopeyedi biz kereli uşa uzumuzu 100 milli kanallarımızga taşıyımız. Muhsin, sizge söz, bitta nima davoyingiz bor? O'zingizdan boshqa hammani kofir deb o'ylaysizmi? Iymon masalasi, iymon masalasida bahs qilmoqchimisiz? Tavhidni ta'rifidami, la ilaha illallohni ma'nosidami? Marhamat, gapiring. Yo, hali meni nima o'ylashim haqida siz xulosa qilmay turing, nima o'ylashimni aytib beraman. Men o'zimni o'ylashimni aytyapman. Ha, o'sha. O'zingizni o'ylayapman. O'zingizni o'ylashingizni ham bayon qilmang. Qaysi mavzu sizga noma'qul bo'lyapti? Oldin savollarim bor edi. Savollarim beringizki. Mavzuni tanlab olaylik. Siz. Mavzuni tanlab olaylik. Qaysi mavzuda savollar berasiz? Ya qochmang ustoz, men shogirdlaringizga bayon qilib bering, men bilan tortishdi. Hech kim valat zino demaysiz? Hech kim valat zino demayman. Assalomu alaykum va rahmatulloh desa. Ha, boshqa so'z aytsa, deyverasiz. Yo, valat zinoni ishini qilsa, aytaman. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan Imom Hokim Mustadrakda rivoyat qilgan hadis bor. Musulmonlarning obro'sini to'kkan odam onasini zino qilgandan yomon odam. Hadis bu. Sahih hadis. Bu hadisni aytsak, hadis o'sha musulmonlarning obro'sini to'kayotgan, kommentariyada haqorat qilayotgan, musulmonlarning rasmini montaj qilib o'zini profiliga qo'yib olgan odamlarga yoqmaydi. Nimaga? Hadis ularga qarshi ishlab qoladi-da. O'shanda keyin aytishadiki, Abror Muxtor Ali hammani so'kyapti deydi. Men hech kimni so'kmayman. Assalomu alaykum degan odamga va alaykumussalom rahmatullohi va barakatuh deyman. Lekin menga haqorat qilsa, obro'yimni to'kishga harakat qilsa, menga obro' kerak emas o'zi. Musulmonlarning shaniga, musulmonlarning obro'siga tajovuz qilsa, ogohlantiraman. Bu ishinglar noto'g'ri. Payg'ambar alayhi salatu vasallam arba zina deganlar, ya'ni arba riba. Ya'ni arba riba degani riboni riborog'i degani. Eng riboni cho'qqisi nima desa, onasini zino qilgandan ham baland amal bu. Nima desa, musulmonni irziga, obro'siga tajovuz qilish. Berkinib olib, troll bo'lib olib musulmon kishilarni ko'pchilik bilan ya'ni gaplashib, gapini olib, gapini ayta olib turgan shaxslarni obro'siga tajovuz qilgan odam hadis sharifda kelgan. Musulmonni obro'siga tajovuz qilgan shunaqa bo'ladi degan ma'noda. Men hech bitta odamni menga yana qaytib aytaman, isbotlasa qo'limni kesaman. Hadisdan bo'ldi-da, kibr qilgan degandan bo'ldi-da. Isbot qilsa qo'limni kesaman. Isbot qila olmagan odam erkak bo'lsa u ham aytish kerak-da. Hodisada aytishingiz kerak. Men isbotlab beraman. Siz bir kishi sizga assalomu alaykum deydi, siz uni valati zinosan degansiz. Mana deb isbotlab berishingiz kerak. Isbotlay olmasangiz siz ham aytishingiz kerakki, aka mana qo'l deyishingiz kerak.
Mana ortaga qo'yaman. Endi kessangiz g'irring demayman. Deyishingiz kerak-da, unga duxingiz yetmaydi. Sizdan buni so'ramaymiz ham. Savolga o'ting keyingi savolingizga. Bir hadis aytgandingizda, ya to'xtang, oldin tog'ut, tog'utni tushuntirib beringda menga. Tog'utni siz o'zingiz bilmasdan so'rayapsizmi yo bilib so'rayapsizmi? Keyin etdim bo'lsa bildiraman, bilmaganim bo'lsa o'rgatasiz. Ya unaqa bo'lsa siz hali musulmon emasmisiz? Tog'utni mukammal bilasizmi siz? Ha, mukammal bilaman. Agar 99% mukammal bilaman degani? Gapingiz to'g'ri. Mana aytib ketmasam, qochaman. Gulga gul yoz, gulni aytib ketmasangiz ham bu bo'lmaydi bunda, aka. Agar gulga sig'inib turib, gulgaligini qilayotgan bo'lsam, men gulni mana shundan yesam, men shifo bo'ladi deb shunga ibodat qilib, buni aytib ketmasangiz mukammal qayerda bo'ladi? Mukammallik yo'q, aka. Mukammalman deb o'zingizligini qilmang. Anaqa gapiravering, tog'i taqdi. Nima deganingizni o'zingiz tushundingizmi? Nimalarni aljirayapsiz? Mukammal bilaman deyapsiz siz. Tog'utni mukammal bilaman. Tog'utni mukammal bilmagan odam musulmon bo'lmaydi. Qolganlar o'zingizga uyarmay bo'lib mukammal bilaman deyapsiz. Men sizga savol beryapman. Siz tog'utni mukammal bilasizmi? Menmi? Tog'utni bilaman. Mukammal bilasizmi? Mukammal bilmasam ham bilaman. Mukammal bilmagan odam, mukammal bilmagan odam musulmon bo'lmaydi. Tog'utni inkor qilish. Eshting, dalil aytayapman, dalil. Tog'utni ilkon qilish, tog'utni inkor qilish, Allohni isbot qilish ilmi yaqin bo'lish kerak. Ilmi yaqin. Agar bu masala zon mavzusiga tushib qolsa, ya'ni 99% bilaman, 10% bilmayman desa, u iymon hisoblanmaydi. Buni Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo inna dhanna la yughni minal haqqi shay'a degan. Zon haqiqatdan biror narsani ifoda qilmaydi degan. Zon nima desa, o'sha 90% bilamanu, 10% menda o narsa yo'q degan odam zonga ergashyapti. Zon iymon masalasida zon qabul qilinmaydi. İmon masalasida, iymon masalasida tavhid ilmi yaqinni talab qiladi. İlmi yaqin, ya'ni mendan tog'utni so'rarkansiz, siz aytayapsiz o'zingiz. Men aytayapman, 100% bilaman buni. Bilmasam iymon musulmon bo'lmayman men. Endi siz aytayapsiz, men uncha bilmayman deyapsiz. Demak, hali siz o'zingiz musulmon emassiz. Bilmayman deganim yo'q. Xo'p, men qarang, siz so'z tushuntirib o'tdingiz, ilm bo'lib qoldi. Tog'ut nimasiga aytay, mukammallik ko'rmasangiz, keyin siz meni takfir qilasiz. Men takfir qilmayman, nima deyapsiz? Siz musulmon bo'lmaysiz deb o'zingizni o'zingizdan aytyapsiz. Meni og'zimdan emas, sizni og'zingizdan aytyapman. Siz iymon masalasini 90% bilaman deyapsiz. 90% aytganim yo'q, to'xtang, hali gap qilmaylikda. Qani men aytaman sizga. Sizda o'zi suhbatlashish madaniyati bormi? Hozir 2 marta, 3 marta to'xtab turing, qochmang. Undoq-mundoqni menga tashlanyapsiz. Siz sal gaplashish, suhbatlashish tashlanyapsiz. Tashlanyapsiz. Siz aytayapsiz, qochmang deyapsiz. Men qay qochayapman? Gapni o'yini qilmang deyapsiz. Gapni o'yinini siz qilyapsiz. Tog'ut haqida hozir aytdingiz, 100% bilmayman deyapsiz. Bo'ladi. Men tog'utni aytib beray, keyin mukammallik ko'rmasangiz, mukammal emas ekan deysizda. Xo'p. Allohdan o'ziga ibodat qilinadigan barcha narsa tog'ut deyiladi. Qohu daraxt bo'lsin, qohu inson bo'lsin. Eng katta tog'ut aytib o'tdim, shayton alayhilana, Firavon, Navrut, shular tog'ut. Endi ikki chiqirib kirib, haligini qiladigan bo'lsak, bu narsani unaqa darajada ilmim yo'q. Hozir gaplarimni mukammallik ko'rmagan bo'lsangiz, endi gapiring. Yo'q, men sizni mukammalligingiz to'g'risida gaplashmayapman. Tog'ut bilan jibitning nima farqi bor?
Tushunmadim. Tog'ut bilan jibit nima farqi bor? Alloh a'lam. Buni yaxshi bilaman, Alloh a'lamligini sizdan hamma yaxshi biladi. Sizdan so'rayapmiz. Tog'ut haqida gap ketar ekan. Tog'ut haqida gap ketar ekan. Tog'ut haqida gap ketar ekan. Tog'utni yonida jibit nima degani? Sahobalar qarab turib, shu bir so'zlarigina qilmoqchi bo'lsa-da, aytmoqchi, so'ramoqchi, ya'ni savol bermoqchi bo'lsa, sahobalar javobni bilguvchi Alloh va uning rasulidir deyishgan. Shu javob qoniqarli emas meniki, Alloh xalam deyapti. U Rasulullohga aytishgan uni. Men Rasululloh emasman. Siz hozir men bekorga so'ramadim. Siz hozir tog'ut masalasini mendan so'rarkansiz. Agar o'rganish uchun so'rayotgan bo'lsangiz, sizga yetarli ma'lumotni bera olaman. Siz o'rganish uchun so'rayotgan bo'lsangiz, shuning uchun so'radim. Yo'q, siz o'zingiz bilasizda, boshqa odamlarni tog'utni bilmaslikda ayblamoqchi bo'lsangiz, unda men sizga aytayapman, tog'utni, tog'ut masalasini siz bilmaysiz. Bilmaysiz? Ha, bilmaysiz. Bilmaysiz. Yo'q. Sizga ko'rsatib berganingizda, sizga aytayapman. Tog'ut boshqaga ibodat qilish. Unda jibit nima? Allohdan boshqaga u tog'ut hisoblanadi. Unda jibit. Unda jibit nima? Unda jibit nima? Jibit. Aytdim, javobim, aytdim, javobim qoniqarsiz bo'ldimi? Yo, jibitni aytmayapsiz. Aytdim, u qalam deyapman-ku. Nima deyapsiz? Alloh qalam deyapman. Bilmaysiz-da, vallohu alam, Alloh bilishligini hammamiz bilamiz. Siz bilmaysizmi? Men Alloh bilguvchi, javobim, men bilmayman deyotganim yo'q. Ha, bilasizmi? Bilmayman degan so'z chiqqanda, menga bunaqa tuhmat qilmang. Yana haqorat qilyapsiz. Qanaqa tuhmat qilyapsiz desam, bilmayman dedingiz, bilmaysiz, bunda qanaqa men bir so'kdimmi sizga o'chib qolasiz, odam so'kmagan bo'lsam, qanaqa qilib obro'yimga o'tsam mana deb. Yo'q, nima deb aljirayapsiz? Savol sizga, siz tog'ut masalasini bilmaysiz, jibit masalasini bilmaysiz. Bilsangiz ayting, jibit nima? Tog'ut bilan jibitning o'rtasida nima farq bor? Men aytdim, tog'utni aytyapman, aslida jibitni yo'q, buni ajratib beraman deb da'vo qilgan joyim yo'q. Chunki Qur'onda, chunki Qur'onda bilaman, men sizga aytyapman-ku. Chunki Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Nisa surasi 51-oyatda aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wattaguti wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda minal ladina amanu sabila. Mana shu oyatda tog'ut bilan jibit yonma-yon kelyapti. Ya'ni ko'rmaysizmi deyapti Alloh subhanahu va taolo, kitob berilgan, kitobdan nasibador bo'lgan, kitobdan nasibador bo'lgan zotlarni ko'rmaysizmi? Ular jibit va tog'utga iymon keltirib olishgan. Va aytishadiki, kofir bo'lgan kimsalar, kofir bo'lgan kimsalarga aytishadiki, ana ular, ya'ni musulmonlarni ko'rsatib, ha ulay ahda minalladina amanu sabila. U Muhammad alayhisalomga iymon keltirganlardan ko'ra hidoyatliroq bular deyishadi. Mana shu oyatda Alloh subhanahu va taolo jibit bilan tog'utni yonma-yon zikr qilyapti. Bir odam tog'ut haqida o'sha va man yakfur bit tog'ut va yu'min billahi faqad istamsaka bil urvati l-wuthqalan fisama laha oyatini sizga yoki o'ziga ergashmagan, o'zini tasdiqlamagan boshqa odamlarga misol keltirib, mana tavhidning ikkita rukni bor. Bittasi tog'utni inkor qilish, ikkinchisi Allohni isbot qilish desa, tog'ut haqida Qur'oni Karimda nechta oyat bo'lsa, hammasini aytib bera olishligi kerak. Aytib bera olmasa, ko'zini qisish kerak. Shariatning asosi shu.
Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun degan. Bilmasang ahli zikrdan so'ra degan. So'rashni ham bir qancha turlari bor. Bilmasdan turib, o'zi bilmagan narsasini bir ahli ilmga yoki shuni biladi deb o'ylagan odamga borib savol bersa, eshitadi va unga tushuntirib madaniy shaklda aytiladi. Aytilgandan keyin uni qabul qilsa, alhamdulillah, qabul qilmasa hujjat qoyim bo'lgan bo'ladi. Lekin Qur'oni Karimda har bitta savol bergan odam bilish uchun bermaganligini ham Alloh taolo bizga ko'rsatgan. Bir qancha mushriklar payg'ambar alayhisolatu vasallamdan ba'zi masalalarni so'rashgan. Maqsadlari ilm olish emas. Qur'oni Karimda ruh haqida sizdan so'rashadi degan oyat bor. Yas'alunaka anir ruh. Yas'alunaka, yas'aluna. Kim yas'alun? Kim so'rayotganlar kim? Makka mushriklari. Makka mushriklari kelib payg'ambar alayhisolatu vasallamdan ruh haqida nima deysiz? Ruh nima deb so'rashgan. Maqsad ruhning nimaligini bilish emas. Maqsad o'zlarini haq yo'lda qilib ko'rsatish, Muhammad alayhisolatu vasallamni botil yo'lda qilib ko'rsatish. Bitta maqsadlari. Yas'alunaka anis-sa'ati ayyana mursaha. Sizdan qiyomat soati haqida so'rashadi. Yas'alunaka anis-sa'ati. Qiyomat haqida so'rashadi. Ayyana mursaha. Qachon keladi u? Qachon irsol bo'ladi u? Deb so'rashadi. So'rayapti savol bu ham. Bir odamdan bir narsani so'rarkansiz, agar siz fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun oyatiga amal qilaman desangiz, bilmagan narsangizni so'rashingiz kerak. So'raganingizdan keyin sizga o'rgatadi, ta'lim olasiz, dunyo oxiratingizga saodat bo'ladi. Agar unday qilmasangiz, o'zingiz 100% bilib turgan narsani boshqa odamdan so'rash illa bitta ish bilan ijozat bo'ladi. Nima? Atrofdagi odamlarga shu bahona ilm bo'lib qolsin, men bilaman da, boshqalar o'rganib olsin degan ma'noda. Lekin savol so'rarkansiz, o'zingiz yaxshi bilmaysiz va bilishni ham istamaysiz, savol so'ralayotgan odamni botil yo'lda ekanligini ko'rsatish uchun go'yoki shu savol bilan savolni tagi yo'q. Ruh haqidagi savol boshlansa hech kim yecha olmaydi uni. Shuning uchun men ko'pincha ruhshunoslarni aksariyatini yolg'onchi deyman. Ruh haqida aniq ma'lumot yo'q. Va ma utitum minal ilmi illa qalila degan Alloh taolo ruh haqida. Hech kimga ilm berilmagan, ozgina ilm bor ruh haqida. Ruh Alloh yaratdi, shuni bilamiz bo'ldi. Qiyomat qachon? Buni hech kim bilmaydi. Bahs qilingchi, o'tirib olingchi, hech kim bilmaydi. Mushriklar nimaga bu savolni payg'ambar alayhissalomga berishyapti? Maqsadlari o'zlarini shirk amallarini butun boshli islom ummatiga muxolif qo'yishlik uchun mana shunaqangi tagiga yetib bo'lmaydigan o'ziga ham kerak emas. O'zi o'rganib ko'rmagan masalalarni o'rtaga tashlashadi. Sizni hozir men mushrikam demayman, kofiram, murtatam demayman-da, jaholat bilan bir narsani o'rtaga tashlayapsiz. Bir qancha gaplarni gapirishingiz mumkin hozir. Chunki sizni biz bugun mahkama qila olmaymiz, lekin qiyomat kuni yuzlashamiz. Qiyomat kunida bu masalalar siz gapni gapirib qochib keta olmaydigan joyda bahs bo'ladi. Men gapni aylantira olmaydigan joyda bo'ladi. Har bittamiz Allohning huzuriga boramiz. Sizdan hozir jibit nima deb so'rasam siz Allohu a'lam deb qutulib qochmoqchisiz. Unda qocha olmaysiz. Vallohu a'lam hamma biladi. Hazrat Umarni oldilariga borib, bir kishi bir narsani so'raganda Allohu a'lam deganda qo'llarida kaltaya bilan shaqqillatib solganlar. Allohu a'lamligini sendan yaxshi bilaman. Men sendan masala so'rayapman. Bilasanmi yo'qmi deganlar. Yo bilmayman. Bilmayman deb aytmaysanmi deganlar. Bu shariat islom dini. Xohlagan odam xohlagan narsasidan bir burdani sindirib olib, shu burda islom dini deb ketishlikka haqqi yo'q hech kimni. U bola chiqib ketvordimi? Men ham chota topolmay qoldim, chiqib ketdi shekilli bu bolachi. Oylikdan gapirsa hammasi qochib ketadi deydi Hojiboy. Bu shunaqa bo'ldi.
Bu bola can kattır gapiriyordu bu etten beri sizi olduğu ikiyken de Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de tağut hakkında gap getirirken cibit hakkında hem gap getirdi. Tağut nime, cibit nime bunlar hakkında alakada mavzular var. Bunlar keltiriyetken mavzular yani ularını köpçiliği iman keltiredi müşrik bugün hale derdigen Yusuf suresinde ayet var. Bana şu ayetlerin hemesini dostlar, braderler, bunlar Müslümanları işletedi. Lekin o ayetlerin tafsirini koruyun, hemesi müşrikler hakkında, Mekke müşrikleri hakkında. Mekke müşrikleri yani özlerini doğru yolda de bilişerdi. Biz benim butlarını ruhlarına sığınamız deyişerdi. Asıl Allah asmalarını yaratken Allah deyişerdi. Oşan için Allah Teala ularını yoksalar müşrikler dedi. Şimdi siz iman keltirgensiz, Allah'tan özge ilah yok deysiz. Maddi bulsun, manevi bulsun, her kanday ilah davasıdaki narsalarını inkar kılamız biz. Biz Müslümanız.